Assalomu alaykum, hurmatli Zinkar kuzatuvchilari. Xo'p, akalarimiz do'xolimizda Termizdan kelishgan. Ularga biz Zinkar Max apparatini fondni o'rgatib, tushunchalarni berdik. Bu apparatimizda qo'shimcha batareyka tester o'lchanglari bor, ko'rishingiz mumkin. Batareya slogani ko'radi va TPMS adaptori bor, obuchenie qiladi TPMS balonini va kamerasi bor. Alohida kamera tomi nima qilarida va oxir aslogir bor. Bu aslo grubimizda datchiklarni tekshiradi. Qomda qanaqa datchiklar ishlab chiqishgan, shunga qalay tushunchalar beradi. Juda ham kerakli narsa, inomarkalarga asosiy ishlaydi. Hop, aka apparat haqida qanaqa tushunchalaringiz oldingiz? Zinkar Max shu kompyuterimizdan oldik, kompyuterimizdan xudo xolasa. Juda qulayliklar juda katta, funksiyalari juda ko'p. Mana hozir o'zimizda inomarkalar, elektromobillar juda ko'payib ketgan. Xudo xolasa Termiz shahrida xizmatlar bo'lsa, bemalol kelishlaringiz mumkin. Xizmatingizni chiroyli, sifatli qilib beramiz, xudo xolasa. Akalarimizni yani sertifikatlar tabriklaymiz. Yaxshi kunlar ishlatilgan xudo xohlasa. Hop, kimga shunaqa apparatlar bo'lsa bemalol pastdagi nomlarga murojaat qilaverasizlar.